Joriy yilda ayrim hududlarda yangi o'quv yili boshlangan bo'lsa-da, maktablarga darsliklarning o'z vaqtida yetkazib berilmagani bilan bog'liq xatolar kuzatildi. Yaqinda esa ijtimoiy tarmoqlarda joriy yil chop etilgan va umumta'lim maktablarining 1-sinf o'quvchilariga foydalanishga topshirilgan alifbe kitobining sifatsiz ekanligiga oid xabarlar tarqaldi. Aniqrog'i Ishonch gazetasi muxbiri Buxoro viloyatidagi maktab o'qituvchisining bu boradagi murojaatini o'rgangan. Hamkasbimiz ham bu masala bo'yicha Xalq ta'lim vazirligi bilan bog'lanib, vaziyatni o'rgandi va Ishonch gazetasi vakillari hamda mutasaddilar bilan uchrashdi. Mavzuni o'rganish uchun poytaxtimizdagi Yunusobod tumanida joylashgan 21-chi umumta'lim maktabiga borganimizda sinfda Ishonch gazetasi vakillari hamda Xalq ta'limi vazirligi mutasaddilarini uchratdik. Ular 1 sinflar uchun berilgan alifbe darsligini ko'zdan kechirib, o'z mulohazalarini o'rtaga tashlayotgan edilar. Nima holatda keltirilgani? Men bu nima deydi, yozg'ilib o'chib ketishimda qalamda yozib o'chirgandi, yozib o'chib ketdi. Mayli, o'chmadi. O'chmadi. Mana shu o'chmadi bitta. O'chmadi. E'tibor qilinglar, mana nechta kitobni ushlab ko'rgan bo'lsak, hammasi skotchlangan, kleylangan yoki tikilgan. Demak, bu haqiqatan kitobning sifatiga o'zingizlar baho beringlar. Buni joylarda ehtiyotlab tutish uchun, demak, maktab o'qituvchilarimiz, fan o'qituvchilarimiz, sinf rahbarlarimiz, ota-onalarimiz ham e'tibor berish kerak. Albatta, har kim o'zicha haq. Vazirlik mutasaddilari kitobni ozoda va tartibli tutishni o'quvchilarga o'rgatish lozim deb ta'kidlasalar, ommaviy axborot vositalari vakillari nega endi ota-onalar sifatsiz kitoblarni har safar ta'mirlashlari kerak deb o'z fikrlarini bildirdilar. Aslida maqsad sifatsiz chop etilgan alifbe kitobini 1-o'ringa olib chiqish, nashriyotlarni qoralash emas, balki bu kabi ko'ngilsizliklar kelgusi yillarda takrorlanmasligini oldini olish edi. Buni sifatini oshirish bo'yicha matbuot korxonalari bilan yaqinda ham yig'ilish o'tkazildi. Demak, unga ishlatilayotgan qog'oz sifatini, kraskan sifatini, demak, o'shani matbuot sifati bo'yicha tikilishini, muqovalarini hammasi bo'yicha sifatni oshirishga biz e'tibor qaratamiz. Lekin bu vazirlikni matbuot xizmatiga rahmat aytmoqchimiz. Muammoga bee'tibor bo'lmaganliklari uchun Ishonch gazetasida ham boshqa qator ommaviy axborot vositalarida juda ham ko'p aynan ta'lim masalasida muammolar ko'p ko'tarilardi. Lekin bugun 1 marta mana o'zini oldida aytaman, bu masalada mana har ikki tomon, 3-4 tomon birlashib masalaga oydinlik kiritish uchun harakat qilindi. Biz o'rganishlarni Shahontaxur tumanidagi maktablarda ham olib bordik. 9-chi maktabning 1-sinf o'quvchisi Sarvina kitoblarni hozir bemalol o'qiy oladi. Ammo sinf o'qituvchisining aytishicha, bu galgi alifbe kitobidagi matnlarda hali o'tilmagan harflar ham berilgan. Alifbe kitobimiz juda rasmlarga boy, chiroyli tasvirlarga boy qilinib tasvirlangan, lekin baribir ozgina kamchiliklari bor. Harflar ketma-ketligi oldingi alifbelardan farqliroq o'laroq, yana ba'zi bir harflarimizni yozilish tartibi ham buzilgan. Hali o'rganmagan harflar qo'shilganligi uchun ozgina o'qishlarida qiyinchilik tug'ildi. Masalan, y harfini o'tgan paytimizda yayra matni berilgan, lekin hali biz z tovushi bilan v tovushlari bilan hali tanishmaganmiz. Bu holat bo'yicha darsliklar mazmuniga javobgar Respublika ta'lim markazi mutaxassislariga yuzlandik va ovozli javob oldik. Bizda alifbeni o'qitishdagi an'anaga ko'ra yili 10 harfni o'rgandi. Mana shu 10 harf qatnashgan she'rningina berish kerak alifbeda. Endi bu an'anani qanday oqibatga olib keldi desek, bilasizmi, bizi professional bolalar yozuvchilari ana shu 10 harf ishtirok etgan she'rlar yozishmagan. Yoki ana shu 10 harf ishtirok etgan doq konseptual, yaxlit, chiroyli matnni o'zi ham yo'q. Ta'lim mazmunida bola ana shu harflarni hali o'tmagan bo'lsa ham, lekin ayrim savollar, ayrim kichik matnlar mana shu o'tilmagan harflar asosida ham berilaverdi va bu harflarga belgi qo'yildiki, o'qituvchi o'qib berish belgisi qo'yildi. O'quvchi o'zi o'qimaydi, balki o'qituvchi o'qib beradi. Va o'quvchi mana shu she'rni, o'qituvchi o'qigan she'rni tinglagandan keyin she'r haqidagi tasavvuri yaxlit, chiroyli bo'lib shakllanadi va uni o'qish ko'nikmasi ham bir vaqtning o'zida shakllanaveradi. Aksariyat bolalarimiz maktabga harfni tanib maktabga chiqyapti. Ya'ni harf haqida tasavvuri yo'q bolalar deyarli kam.
Shuni ham hisobga olishimiz kerak. Respublika ta'lim markazi mutaxassisi bugun aksariyat bolalar maktablarga harfni tanib chiqayotganini qayd etdi. Shu o'rinda bir ma'lumot. Joriy yilning 14-dekabr kuni Maktabgacha ta'lim vazirligi 2021-yilga kelib bog'cha yoshidagi 2 million 800 ming nafar bolaning 64.9% maktabgacha ta'limga qamrab olinganini ma'lum qilgan. Birgina Andijon viloyatida 64 ta mahallada bolalar bog'chasi mavjud emas. Shunday ekan maktabgacha ta'lim tashkilotlari mavjud bo'lmagan mahalla va olis qishloq lardagi bolajonlar harflarni qayerdan o'rganishi ochig'i bizni ajablantirdi. Fikrimizcha mutasaddilar alifbe kitobidagi chalkashliklarga ko'z yummasdan ularni bartaraf etish va harflar ketma-ketligiga amal qilishi ustida ishlasa maqsadga muvofiq bo'lardi. Har holda buni cheki bir hududdagi emas, balki poytaxt maktablarida aynan 1-sinfga dars berayotgan o'qituvchilar bolalar o'qishda qiyinchilikka duch kelishayotganini ta'kidlashmoqda. Maktab ta'limida esa xato yoki kamchilikka yo'l qo'yib bo'lmaydi. Lobar Mirsoatova, Sirojiddin Husanov, Yoshlar.